Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlar bilan kontekst menyuga bag'ishlangan ikkinchi videomizni boshlaymiz. Demak, biz o'tgan safar vid bo'limini ko'rib chiqqan edik. Endi bo'lsa sastirovka va qolgan bo'limlarni ko'rib chiqishga harakat qilamiz qo'limizdan kelguncha. Demak, ikkinchi bo'limimiz sastirovka bo'limi hisoblanib, bunda biz mana bu yerda fayllarimiz yoki mana bu raboch stoldagi narsalarimizni sastirovka qilish haqida ko'rib o'tamiz. Ya'ni raboch stolda o'ng tugmani bosib sastirovkadan ime bo'yicha saqlasak, har biri alifbo bo'yicha ketma-ketlikda saqlanadi. Razmeri bo'yicha saqlasak, alohida o'rin almashadi va tip elementi element turi bo'yicha saqlasak, unda alohida o'rin egallaydi. Xuddi shunday kompyuterimizda ham shunday qilsa bo'ladi. Sastirovka bo'limidan mana bunda ham data izmenenie tip razmer bo'yicha bosganimizda har xil o'zgarishlar ro'y beradi. Siz nafaqat fayllaringizni, balki ilovalaringizni joylashgan o'rnini ham o'zgartirishingiz mumkin. Demak, data izmenenie ham xuddi shunday o'rin almashtirishlardan iborat. Imya bo'yicha qo'yamiz. Obnovitni esa hammangiz bilsangiz kerak, doimgidek shu kompyuter ekranini yangilashda ishlatiladi. Vistavet nima vazifani bajaradi? Siz masalan moy kompyuteringizdan biron bir dokumentni yoki rasmni dan nusxa oldingiz, ya'ni kopirovat qildingiz va siz uni istalgan joyingizga tezda joylashtirishingiz uchun mana bu yerga kerakli papka yoki faylga borib o'ng tugmani bossangiz va u yerda vistavit qilsangiz kopirovat bo'ladi. Ya'ni siz mana bu rasmni shunchaki nusxalab bu yerga ko'chirdingiz. Agar siz mana bu yerga vistavit yarlik qilsangiz, sizga mana bu rasm joylashgan manzilni olib bu yerga joylashtiradi. Mana bu yarlikka kirsangiz ham o'sha rasm va kopirovat ya'ni nusxa olganingizda ham o'sha rasm. Bunda farqi nimada? Siz mana bu rasmni o'chirib yuborsangiz, bu yerdagi yarlik ishlashdan to'xtaydi. Mana bu yerdagi nusxa olgan rasmingiz esa doimgidek ishlashda davom etaveradi. Farqi shunda. Demak, keyingi bo'limimiz vistavit va vistavit yarlikning farqini ko'rib o'tdik. Adminit kopirovaniya bandini tanlashda ehtiyot bo'lishni tavsiya qilaman. Adminit kopirovaniya bandi qachon ochiladi? Qachonki boya men nusxa olganimdek siz ham nusxa olganingizda mana shu band sizda ochiladi. Demak, mana bu yerda biz kopirovat qilgan narsalar turibdi. Otminit kopirovaniya qilsak da deyiladi va bizda mana nusxa olgan faylimizni bu yerdan o'chirib tashladi. Yarlik turibdi, lekin nusxasi o'chib ketdi, ya'ni kopirovat bo'lgan qismi. Lekin bu yerdagi asosiy qismi o'chmagan. Faqat nusxani o'chirib yubordi. Demak, vernut kopirovaniya qiladigan bo'lsak, boyagi nusxamiz yana joyiga kelib qoladi. Mana, yana o'sha nusxa yana o'sha joyida. Demak, bu bo'limimiz ham tugadi. Grafichiskiy xarakteristika va parametr grafika bo'limiga umuman tegishni maslahat bermayman. Bu video kartaniki, ya'ni Intel video kartasining ya'ni protsessorga tegishli bo'lgan bo'lim hisoblanadi. Agar bunga o'zgartirish kiritsangiz, mana bu bo'limlardan birini o'zgartirib qo'ysangiz, keyin sizda kompyuteringizni ishlashida noqulayliklar yuzaga kelishi va turli xil o'lchamlarga ekranning o'tib qolishi tufayli kompyuteringizni o'zingiz yoqmaydigan holatga kelib qolishi mumkin. Undan ko'ra standart holatda turgani ma'qul. Sazat bo'limi hammamizga tanish. Bu yerda papka, yarlik, access, office paketi bo'lsa access, word, powerpoint, publisher, xullas shunga o'xshagan barcha narsalarimiz shu yerda joylashgan. Papka desangiz, papka ochasiz, hamma narsa shu yerda joylashgan. Siz sazat qilishga o'rgangan narsalar. Keyingi bo'limimizga Resolution ekrani, gadget va personalizatsiya bo'limlariga keyingi videolarimizda yana alohida to'xtalib o'tamiz. Bularning o'zi ham anchagina vaqtni oladi. Demak, keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.